Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahki mana yurtimizda bir necha kunlardan beri Qur'oniy ziyofat, Qur'oniy mana shunday bayramlar bo'lib o'tyapti va bu Toshkent viloyatida bugun shahar tuman bosqichi mana bo'lib o'tyapti. Odamlarimiz uzoq vaqtlardan beri kutgan qalbdagi sog'inch, dildagi sevinch mana Qur'on musobaqasini ko'zda yoshlar bilan o'tkazmoqdamiz. Mana viloyatimizda shahar tuman bosqichi chiroyli ko'tarinki kayfiyatda bo'lib o'tyapti. Qur'oni Karim barakoti ila yurtda bo'layotgan ishlar kun sayin hammamizni xursand qildi. Mana kuni kecha muhtaram yurtboshimizni Toshkent shahriga qilgan tashriflarida mana yana bir yangi jami masjidni barpo etilishi, unga yurtimizda xalqimizga, dinimizga ko'p yillar xizmat qilgan ustoz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining nomlari berilishi va bir qancha masjidlarimiz soni ko'payishi bu Qur'oni Karim barakotidan Allohning bizga bergan marhamati. Mana shuni tashabbuskori bo'lgan muhtaram yurtboshimizni Alloh taolo tanjonlarini sog' qilsin, xalqimizni omon, rizqimizni faravon aylasin va bunday xayrli tadbirlarimiz yanada bardavom bo'lishini Alloh nasib etsin. Zero xalqimiz qo'li duoda, albatta Alloh duolarini qabul qiladi inshaalloh.